И бола o'zi natijasini ko'rib, robotlarni harakat qilish, ya'ni dastur hozirgi paytda ishlayotganligini bilyapti. Sizga nima turtki bo'ldi? Nega o'qidingiz robototexnikani? Nimaga boshqalarga o'xshab be'tibor qolishingiz mumkin edi? Nimaga o'qidingiz? Qo'pol qilib aytganda, qancha o'quvchi iqtidorli o'quvchilarimiz ko'chada qo'y boqib yurtdi, deb qaraganda, mol boqib yurtdi. Ilon Masklarimiz esa ham bo'ladi, deb qarasa, Ilon Masklar ko'chada qo'y boqib yurtdi, mol boqib yurtdi. Shunaqa imkoniyat borligidan shukr qilib, foydalanib o'qidik. Mana onlayn shukr qilaman, mana onlayn mash o'qiganimga to'g'ri. Offline emas, darsni onlayn o'qidingiz. Da, onlayn darsni o'qidim. Masalan, masofadan turib o'qidik. Maktab davridan ular mana shu robototexnika yetib bersam, ular shuni urg'i berganda, ular texnologiyasi juda rivojlangan davlatlar, deb qaragan. Ular maktab paytida biron-bir o'quvchi ixtiro qilgandan keyin maktab bitirib chiqib ketadi. Yangilikdan chiqib ketadi. Nega biz o'qituvchilar shunday qila olmaymizmi? Robototexnikani o'rgansam ish bormi? Robototexnikani o'rgansa qancha daromad topish mumkin? Robototexnikani o'rganib nima ham qila olardim? Va hokazo savollar bizga juda ko'p kelib tushadi. Bugungi intervyuimizda xudo xolasa mana shu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Transformers Education o'quv markazida o'tgan yili o'qib, hozirgi kunda robototexnika bo'yicha bolalarga o'quv markazi ochib, ta'lim berayotgan bir ustozimiz Rasul aka bilan mana intervyu tashkil qilyapmiz. Assalomu alaykum Rasul aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Charchamay. Rahmat. O'zim tanishtiradigan bo'lsam, men Sirayat Abdurasul, Chinoz tumani 24-chi umumta'lim maktab texnologiya fanidan dars beraman. 4 yildan beri texnologiya fanidan dars beraman. Endi robototexnikaga o'tgan yili karantin paytida o'qish bo'lib qoldi. Shu onlayn ravishda o'qidik. Qaysi karantin vaqti bo'lgan uchun onlayn ravishda o'qidik. Shu ustozimiz Ikrom aka va sizlardan ancha-muncha narsani o'rganib, 2 oy davomida o'sha o'quv markazimizda, o'quv markazida o'qidik. To'g'risi boshida ozgina bo'lsa ham hadiksirash bo'ladi. To'g'risida yangi texnologiya kompyuterda o'rgatilar ekan bu hammasi, lekin ichiga kirgandan keyin bu juda ham qanaqadir sodda elementdan tashkil topganligi, undan ajrata qiyin emas ekan. Eng asosiy kuch sizga beradigan narsa bu o'quvchilarning qiziqishi bo'ldi haqiqatdan. O'quvchining qiziqishi juda yuqori, juda baland. O'quvchi shunaqa xursand bo'lyapti, ularning ota-onasi shunaqa xursand bo'lyapti. Bu narsani Chinoz tumanida borligi, maktabda o'tilayotgan robototexnikani shunaqasiga motivatsiya beradi, mazza qilyaptim, to'g'risini aytib qo'yay. Yangi texnologiyani yuklab ko'ryapti, darsni o'zini ishini, amaliy ishini yuklab ko'ryapti dars nimasini jarayonga. Ey bola o'zi natijasini ko'rib, robotlarni harakat qilish, ya'ni dastur hozirgi paytda ishlayotganligini bilyapti. Ya'ni programma ishlayotganligini, programmani dunyoda qanday qilib ishlatsa bo'ladi, qanday yaratyapti, ertaga kelajakda qanaqa proyekt qilsa bo'ladi, mana shuni hammasi o'quvchi olyapti. Ota-ona xursand, juda ham xursand. Muammo shog'ri to'g'risida aytib, bizda muammo bor ekan. Respublika kanallarini ham juda ham ko'p kuzatib, shu narsaga bir amin bo'ldim. Boshqa nimada ham maktablarda ham iqtidorli respublikada bo'yicha aytadigan bo'lsak, iqtidorli bolalarimiz juda ham ko'p. Juda ham serob. O'sha iqtidorli o'quvchilarimizga beradigan o'qituvchilarimiz to'g'risini yo'q. Yana robototexnika juda ham talab qotdi. Ozdan yana aytadigan bo'lsa, qo'pol qilib aytganda qancha o'quvchi iqtidorli o'quvchilarimiz ko'chada qo'y boqib yurtdi, deb qaraganda, mol boqib yurtdi. Ilon Masklarimiz esa ham bo'ladi, deb qarasa, Ilon Masklar ko'chada qo'y boqib yurtdi, mol boqib yurtdi. O'shanga agar o'qituvchisi hozir vaqtida yo'nalish beriborsa, o'sha o'quvchi ertaga yaxshigina bir startup qilishi mumkin-da, yoki loyiha olib kirishi mumkin, yoki bitta loyihani ko'tarib chiqishi mumkin. Qiladi unaqa o'qish, ishonch bildirishimiz kerak. Ular albatta qiladi. Bitta loyihani shu loyihani ustida ishlab, o'sha loyihani xudo xolasa amalga oshirib chiqarsa bo'ladi. O'qituvchilar nimaga qo'rqyapti? Men o'zim hayron qolyapman. Unaqa qo'rqadigan narsa emas, faqat aytyapman, agar sizlar hurmatli ustozlarimizga bitta iltimosim bor, chunki undan narsa qo'rqish kerak emas. Hali ustoz uni o'rganib bolaga dars berish jarayonida shu narsa guvoh bo'lasizlarki, bolani ko'zidagi yonayotgan ilmmi, bilimmi ko'rib, motivatsiyani ko'rib, o'zinglar undan kuch olib, undan zo'r dars o'tgan. Ota-ona xursand bo'ladi, bolalar xursand bo'ladi yangi texnologiya o'rganayotganiga. Menimcha qilsa bo'ladigan ish. Rasul aka, ko'pchilikka qiziq bo'layotgan bo'lishi mumkin hozir. O'zingiz avval maktabda dars bergansiz. Albatta. Hozir ham dars berasiz, adashmasam. Hozir ham ishlaysiz. Endi hozir ta'til payti, yoz. Qaysi fandan dars berasiz? Texnologiyadan. Texnologiya fani o'qituvchisiz. Robototexnikani, demak, o'tgan yili o'rgandingiz karantin paytida. To'g'ri. Undan avval bilmasdingiz? Yo'q. Nima sabab bo'ldi? Nima uchun o'rgandingiz robototexnikani? Mana ko'pchilik o'qituvchilarda hozir mana respublikamizda biz bilishimiz bo'yicha 27 mingga yaqin texnologiya fani o'qituvchisi bor ekanda.
lekin biz shu kungacha targ'ibotlar uyushtirib kelyapmiz, robototexnikani o'rganinglar, ertaga mana maktabga fan sifatida qo'yilyapti. Bunda oson bo'ladi sizlarga. Ertaga ana attestatsiya topshirayotganlaringda unga yaxshi bo'ladi. Undan tashqari bolalarga foydali ilm berasizlar. Eng asosiysi mana u yog'ini qo'yaylik. Ilm berasizlar. Oylik maoshlaring oshadi. Undan tashqari alohida xususiy o'zlaring to'garaklar tashkil qilsalaring bo'ladi. Pullik to'garaklar. Hozir talab zo'r. Pullik bo'lsa ham zo'r o'qiydi degan narsani agitatsiya qilishga harakat qilyapmiz, lekin bo'lyapti, yomon emas, xudoga shukr, lekin baribir biz kutayotganimiz ancha pastda. Shu joyda shu savolki, sizga nima turtki bo'ldi? Nega o'qidingiz zarbat texnikani? Nimaga boshqalarga o'xshab be'tibor qolishingiz mumkin edi? Nimaga o'qidingiz? O'rgandingiz? Birinchi navbatda shohruq odamning o'zini qiziqishida. Masalan, men yangi texnologiyaga qiziqardim. Men oldinda eshitib yurgan robot texnika haqiqatan o'qishni Transform Education o'quv markazi haqiqatan shu narsani o'qityapti. Shunaqa imkoniyat borligidan shukr qilib foydalanib o'qidik. Mana onlayn men shukr qilaman, mana shu onlayn mana shu o'qiganimga to'g'ri. Offlayn emas, daje onlayn o'qidingiz. Da, onlayn daje o'qidim. Masalan, masofadan turib o'qidik. O'sha payt karantinida. O'qiganimizda birinchi to'g'ri yangilik sifatida hammada qo'rqish, voy robototexnika-ku degan narsa to'g'ri dasturlash o'rganasiz, elektronika o'rganasiz, mexanik murakkab emas. Bemalol o'rgansa bo'ladi. Jarayon nima uchun hozir Yaponiya, Koreya rivojlangan davlatlar qatorida o'sha nomer 1 bular bo'lib turdi. Maktab davridan ular mana shu robototexnika e'tibor bersam, ular shuni urg'u berganda. Ular texnologiyasi juda rivojlangan davlatlar deb qaragan. Ular maktab paytida biron-bir o'quvchi qitroq qilgandan keyin maktab bitirib chiqib ketadi. Yangilikdan chiqib ketadi. Nega biz o'qituvchilar shunchalik qila olmaymizmi? O'qituvchi shu narsani juda xohlayapti bizni o'rganishni, lekin kechirasizki, bizni o'qituvchilar bilmayapti. O'qituvchi o'rganish xohlamayapti. Bu qanaqa rezonansga to'g'ri kelmayapti degan narsa bo'lyapti-da. O'rganish kerak, imkoniyat bor, sharoit bor, o'qitadigan markaz bor. O'rganish kerak, qilish kerak, o'rgatish kerak. Ertaga ajabmaski, sizni shogird, mana shu o'qitgan o'quvchisi biron bir loyiha olib chiqib, zo'r bir startap qiladigan bo'lsa yoki biron bir yangilik olib chiqib qiladigan ish yoki bo'lmasa yangi yoki innovatsiya qiladigan bo'lsa, o'sha o'qituvchi ertaga mana shu o'qituvchidan o'rganganman degan narsa qoladi. Shunday, ilmni tarqalishga. Ilmni tarqalishga hissasi qo'shish kerak-da. Hozir robototexnika bo'yicha dars o'tyapsiz ayni paytda. Albatta. Qayerda o'tyapsiz hozir? Hozirgi paytda Chinoz xalq ta'limi bo'limi qoshida, XTB tasarrufida o'zim bir o'quv markazi tashkil qilganman. O'zingiz xususiy o'quv markazi tashkil qildingiz? Tashkil qilganman. Xususiy o'quv markazi tashkil qilganman. Rubus kollegiga o'quv markazi tashkil qilganman. O'quvchilarim 35 ta, ota-onalar juda xursand to'g'risi. 35 ta o'quvchiga dastur beryapsiz. Hozir bir o'zim o'taman. 35 ta. Bu bepul to'garaklar? Pullik to'garak. Pullik, pullik to'garak. 35 ta o'quvchiga bir o'zingiz pullik to'garak o'tyapsiz. Necha puldan o'tasiz? Oyiga 200 ming so'm. 200 mingdan. Oyiga 200 ming so'm. Haftada 2 marta 2 soatdan bo'ladi. Birovlar pulni hisoblashda. Mayli, mayli, bemalol, bemalol, bemalol. 200 mingdan 200 mingdan 35 taga o'tsangiz 7 million oylik degan. Albatta. 7 million oylik. To'g'ri, har xil xarajatlar, nalloglar, boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Oyiga 7 million daromad topib turibsiz, misol uchun. Albatta. Qo'shimcha mana ta'tilmaydi, men topayotgan pulim. Shunday. Demak, oyiga 7 million maktabdagi darsingizdan tashqari daromadingiz bor. Albatta. Ta'til mana shuni paytda men daromadim mana shu zo'rlikdan. Zo'r. Biz to'g'risini aytaman, yuqorida bitta savol bo'l, fikrlar bo'ldi. Ancha vaqtdan beri o'qituvchilar o'qitishga harakat qilib kelamiz, Respublika ta'lim markazi bilan birgalikda. Hozir biz bu robototexnika bo'yicha o'qituvchi kadrlar tayyorlash kursimizni pullik qilganmiz, chunki biz xususiy tashkilotmiz, pullik o'tamiz. Ko'pchilikda negativ bo'ladi keyin. O'zi fanni, robototexnikani fan sifatida maktabga kiritgandan keyin tekin o'qitish kerak emasmi, boshqa qashqa o'qigimiz keladi, lekin sharoitimiz yo'q, va hokazo har xil narsalar gapiradi. Sharoitim yo'q, asosiy sharoit yo'qligiga olib keladi. Biz harakat qildik, yo'q, xohlasangiz yechim topiladi. Biz imkon darajamiz har xil yo'llar bilan yechim qilishga harakat qilamiz. Siz bu kursda o'qishdan asosiy maqsadni to'g'ri belgilab olsak, qiziqsak bo'ladi. Misol uchun, siz bu kursda o'qiganingizdan keyin mana sizga o'xshab turib xususiy o'quv markazlari tashkil qilsa bo'ladi. Kelajakda. Kelajakda qanchadir vaqtdan keyin deb aytishga harakat qildik. Ko'pincha o'qituvchilar shunaqa narsa bo'lyapti. Mana oddiy raqam bilan aytaylik. Hozir siz 7 million so'm xususiy o'zingiz o'quv markazi tashkil qilib daromad topyapsiz. Davlatdagi maoshingiz qancha o'rtacha? Davlatdagi olayotgan maoshim 3.5 million. 3.5 million oylik olasiz. Albatta. Ko'pchilik o'qituvchilardan surishtirdik, texnologiya fani o'qituvchilaridan. Endi o'rtacha surishtirishimiz mana shu 2-2.5 million oylik olayotganligini aytishdi-da. 2-2.5 million olayotgan o'qituvchi o'zi robototexnikani o'rganib, o'quv markaz tashkil qilib, davlat ishda ham ishlab. Undan tashqari mana shu xususiy to'garaklar ochib, misol uchun maktabda darsdan keyin
robototexnikada informatika xonalarida, kompyuter xonalarida ochib, pullik to'garak qilsangiz bo'ladi va bu to'garaklar orqali siz 5 milliondan 10 milliongacha daromad topsangiz bo'ladi. Davlatdagi maoshingizdan tashqari, mana bu dars o'tayotganingizdan tashqari deganimizda ko'pchilik shunaqa narsa bo'layapti. U o'sha boyagi 5 milliondan 10 milliongacha bo'lgan oraliqdagi daromadni o'zlari uchun ravo ko'rmayotgan. Xuddi yo'q, uni qila olmaymiz. Unaqa narsalarga biz vaqtimiz yo'q, ulgurmaymiz, ertalabdan kechgacha maktabdamiz va hokazo fikrlar bildiradi. Xullas, bizga unaqa katta narsa gapirmang, bizga mana bo'ladigan gapni gapir deganda, mana shunaqa fikrlar bo'ldi-da. Demoqchi bo'lgan narsam, hozir sizda o'sha narsani nima, ruschasi живой isbot bo'lib turibdiki, siz ham maktabda ishlaysiz, ham hozir to'garak ham tashkil qilib, o'quv markazida o'tayapsiz. Endi Shohruh o'qituvchilarimizdan bitta iltimos qilardim. Boshda to'g'ri aytaman, qo'rquv bo'ladi, lekin bunday o'ylab qarang. Maktabingizda, maktablarda kamida bunaqa yo'nalishda texnika, texnologiyaga qiziqaman degan yoshlarda javob beraman 40 talikda bor. Qiziqadi. Yo'q, o'ldim, eng minimal degan. U har bitta sinfda olganda 5 ta, 10 ta bola qiziqadi. Biror narsa yasagiz keladi. Endi kechirasiz, biz robototexnika bu narsani professional darajada o'rganadi. Dasturlash o'rgatadi, yoki masalan robot futbol yasash, Fumixdan yasash, yoki robot sumoni Fumixdan yasash, professional darajada o'rgatiladi hamma narsa, hamma o'lchamlari, qirqimlar hammasi o'sha. Endi bola bu narsani o'zi yasab, o'zi yurgizib, o'zi uni dasturlab, o'zi telefonda boshqarish, maktab o'quvchi besh bu qanaqa o'ziga bo'lgan ishonchi beryapti bu. Shunaqangi bola xursand, ota-onasi telefon qilib, rahmat, kattakon rahmat, qayerda edinglar shuncha paytdan beri? Men shaharda imkoniyatim masalan, shaharga olib borishga bolam yoshda deydi 5-sinf olib borib kelishga qiynalaman. Hozir imkoniyati mana shu yerda maktabda bo'lsa, tim bo'lib zo'rda. Maktabda abituriyentdan keyin bemalol maktabda bola keladi, darsdan chiqib keladi, to'garakda ishtirok etadi, qaytib ketadi. Undan yoki 100 o'ylab qolish kerak emas, voy pullik qilsam 100 ming emas, ertaga 200 ming qilasiz, balki 300 ming qilasiz. Bu endi sizlarni qancha shu yerda jarayot qancha ko'tara oladi, o'shaning darajada qilib bera olasiz bemalol. O'zingizda imkoniyat darajasidan foydalanasiz. Lekin qo'rqish kerak emas. Bosta men qo'rqmaganman to'g'risiz. O'quv markazi ochayotganingizda mana qanaqa qilib tashkil qildingiz? Mana kompyuter kerak bo'lishi mungkin, kompyuter bo'lishi kerak albatta, albatta. Kompyuterni kimdir berib turdimi yoki o'zingiz oldingizmi? Kompyuterni masalan davlatdan kredit olishga to'g'ri keldi. Davlat masalan hozir davlatdan kredit oldi, kompyuter hisobiga masalan oyiga 1 million 400 so'mdan to'ldi 3 yilga. 3 yil to'laysiz? 3 yil to'layman. 1 million 400 ming so'mdan to'ladingiz. Kompyuter olgan, hozirgi paytda 10 ta kompyuter oldim. 10 ta kompyuter olgansiz-da? Ya'ni o'quv markazi uchun kerakli. 1 million 400 dan to'layapsiz, lekin oyiga daromadingiz. Oyiga daromadni bemalol qoplab ketyaptimi deb qaraganda. Zo'r. Bemalol. Yana qanaqa xarajatlari bor? Misol uchun, to'garak ochaman desa, ham maktabda darsam o'tib tursin texnologiya fanini, ham qo'shimcha pullik to'garak ochaman desa. Endi xarajat faqat mana shu biz o'rgatiladigan Arduino bo'lgandan keyin kompyuterni o'rgatamiz. Kompyuterni o'rgatib, birinchi kompyuter bo'lish kerak i va shu rabochiy stol, uni kompyuterni stol. O'sha kompyutersi bo'l, boshqa shuna xarajat yo'q. Joy masalasi, menimcha Shohruh hamma kompyuter xonasini, informatika xonasini jon deb bersa kerak. Agar kompyuter xonasi maktabda o'taman desa, men ham maktabda o'tganimda hozirgi o'sha kompyuter xonada, informatika xonasida o'tardim. Jon deb berishar. Masalan, o'sha yerda xola ham xudo xolasa menga nimadan keyin o'tamiz. Inshaalloh bemalol o'tsa bo'ladi. Informatika xonasida. O'ta muammo yo'q. Kompyuter xonadan yoki masalan ish stolidan faqat o'tadigan odam bo'lish kerak edi. U hozirgi o'qituvchilardagi pessimistlikni ko'rib men juda hayron qolyapman-da. O'qituvchilar, ota-onalar yalinyapti-da, yalinyapti. Kech telefon qilyapti, Samarqanddan telefon, Farg'onadan telefon qilyapti, Xorazmdan. Bizda qachon ochasizlar? Bizda qachon ochasizlar? Bizda qachon ochasizlar? Transformedik, men stardan o'qiganimcha transfer o'qiganimcha xudo xolosi mana hozir Nurafshonda ochdi. Keyin viloyatlarda hammasi sekin-sekin ochib borilaveradi. Bizda ham oching. Talab bor-u, lekin o'qishga qo'rqayotgan o'qituvchilarga men bilmadim, men hayron qolyapman. Nimadan qo'rqishyapti? Talab bor, o'qing, maza qilib o'qing, maza qilib siz dars berasiz. Ota-ona ham rahmat, bola ham xursand. Daromadingiz ham yaxshi bo'ladi. Nimadan qo'rqing? Mana men masalan kam joyim bo'lgan, masalan shuncha o'qidim, masalan ko'pchilik o'ylashim to'g'ri xarajat qil. Xarajatsiz harakat to'g'risi aytib qo'y, nolga teng. Ochiq gapda xarajatsiz harakat nolga teng. U qurilmalar hammasi pul turadi. O'qiysiz, lekin o'qiganingizdan keyin buni siz o'ylab, pullik to'garakda bitta bola 100 mingni o'qitsin, 10 ta bola bo'lsa 1 million so'm, 20 ta bola qilin 2 million so'm, qo'shimcha daromad oyligingizga qo'shib turibdi. Maktabda 2 million oylik olyapsiz, yana 20 ta bola o'qiting, yana 2 million qo'shilyapti, sizga 4 million ana sizga qo'shimcha pul turibdi. Ya'ni haftasiga siz 2 marta o'tasiz, yoki bo'lmasa 3 marta belgilab oling, 2 soatdan o'tayotganingizda. Farqi bor-da maktabda deb qaraganda, bemalol. Juda ham yaxshi.
nasib bo'lsa bu sohani birgalikda rivojlantiramiz. Inshaalloh, inshaalloh. Kimlardadir savol bo'lishi mumkin va yuqorida ish masalasida. Agar siz texnologiya fani o'qituvchisiz, bu nafaqat texnologiya fani o'qituvchilari uchun, balki mana yoshlar kasb tanlamoqchi bo'lyapti. Qaysi sohani kelajakda tanlasam talabgor bo'ladi, deyotganda bo'lishi mumkin. Biz o'zimizga shior belgilaganmiz, bu Rasul aka hammamiz birgalikda mana shu respublikamizda qayerlarda biz filial ochayotgan bo'lsak, qanaqa o'quv markazlarida hamkorlik qilayotgan bo'lsak, shiorimiz biz birgalikda yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz degan shior bilan harakat qilyapmiz. Sizda shu sohaga qiziqish bor, o'rganib turib ilm berish xohlayapsiz, yurtimizda mana shu sohani rivojlantirishga o'zingiz hissangiz qo'shish xohlayapsiz, yaxshi daromad topish xohlayapsiz mana shuni orqasidan, zamonaviy kasb orqasidan. Siz agar yaxshi kadr bo'lishga uyirim bo'lsangiz, bo'ldi. Biz albatta sizga ish bor, unda muammo yo'q. Siz xohlasangiz o'quv markazi ochishga yordamlashamiz. Xohlasangiz o'quv markazida o'qituvchi bo'lib ishlashingizga yordamlashamiz. Xohlasangiz yana boshqacha formatda, umuman olganda mana shu sohaga biz bilan bitta jamoa bo'lish xohlasangiz bo'ldi. Bu yerda boqimandalik fikridan yiroqlashamiz. To'g'ri, balki bir robototexnika maktablarga kiritilgani uchun balki davlat bepul o'qitish kerakdir. U bo'yicha mening fikrim yo'q. Men uni hozir bironiz deya olmayman. Aniq bitta fikrda emasman. Lekin bitta narsani bilaylikki, hozir shuni bepul o'qitmayaptimi? Siz uchun foydalimi? Siz o'zingiz uchun o'zingizga investitsiya qiling va o'zingiz uchun o'zingiz harakat qiling. Boqimandalik nimasidan qarashdan qutulib, o'zimiz uchun harakatni boshlaylik. Birgalikda biz bir-birimizga yordamlashib ketaveramiz. Mana oddigina Rasul aka hozir yaqinda boshlagan bo'lsa ham 35 ta o'quvchiga robototexnikani o'rganyapti. Bolalar ixtirolar qilyapti, kompyuter programma yozyapti, elektronikasini qilyapti. Xullas, bir so'z bilan aytganda kelajakning kasbini bolalar bugun o'rganyapti. Bugun o'zida chekka bir o'sha Chinoz tumanini o'zida. Endi mana shu xuddi shunaqa respublikamiz hamma hududida tashkil qiladigan bo'lsak, O'zbekistonda aytganimizda Elon Musk yoki vahokazo daholarda bemalol chiqarishimiz mumkin. Agar mana shu video foydali bo'lgan bo'lsa, sizlarga qanaqadir bir yangilik bo'lgan bo'lsa xursandmiz. Xudo xolasa biz birgalikda yurtimizda Rasul aka texnologiyani rivojlantiramiz. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.